Janjal qilib so'ragan modelinglar keldi, mana, Lion ko'ynaklisi. Lekin haqiqatdan ham aytganinglardek bor ekan, akalarim. Chiroyli narsa ekan, sifati вообще zo'r ekan. Buni manga yoqdi, lekin Lionda bu, lekin Lion yo'q bo'lardi, bu ozgina qalinroq ekan. Modellari ham zo'r, ko'ynakli, cho'ntagi bor. Oh. Ko'rinishini ko'ringlarchi. Yaxshi, lekin zo'r. Shunaqa narsalar kerak bo'lsa, Abu Saxiy Center, 2 etaj, B20 Fiorenti Milano do'konida bor. Bularning narxi hozir bozorda $100 bo'lyapti shekilli. $100. Bizda 950 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa mana kelsin. Faqat podpiskani bosib kelaylik, shunaqa narxni beraman. 950 ming. Agar oxirida bitta ikkita qolsa, undan ham arzon qilib beraman. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.